Assalomu alaykum China Motors obunachilar hamda avtobugun.uz muxlislari. Bugun sizlar uchun ikkita narsa haqida gaplashamiz. China Motorsda bo'layotgan aksiyalar haqida. Keyin ikkinchisi u Jack X200 mashinamizni yangi partiyasi hamda yangilangan versiyasi haqida. Qani ketdik. Aziz do'stlar, like va podpiska bosishni unutmang. Videoni ko'rishdan oldin xo'p, birinchi videomizni aksiyadan boshlaymiz. Nima uchunki ko'p kommentariyada o'qiymiz. Narxni ayting, narxini boshdan ayting degan gaplar bo'ladi. Shuning uchun narxini boshdan aytib o'tib ketamiz. Bu mashinamizni to'liq O'zbekiston sharoitida to'liq sinovdan o'tib bo'lgan. Bu mashina haqida endi gapirib o'tirmaymiz. Faqat gapiradiganimiz bo'ladigan aksiyaga qarab bo'ladi. Xo'p, hozirgi kunda UzAvto Trailerda ishlab chiqarayotgan Jack X200 mashinamiz 275 million sotilayotgan joyiga har bitta mashina uchun promtovarni, tentovka, bortovoy, shassi variantida hozirgi kunda juda yaxshigina aksiya bo'lyapti. Lekin bor, shu joyda lekinni aytib o'tib ketamiz, hurmatli muxlislar. Kunimiz, mashinamiz chegaralangan. 31-yanvargacha uzaytirildi. O'zi 10-yanvargacha edi, 31-yanvarga cho'zildi. Sababi 300 dona mashina aksiyaga qo'yildi. Endi xabaringiz bormi, yo'qmi bilmadik. 300 dona mashina. Shundan o'rtacha 80 donasi bor. 80 donasi qolgan. Pulingiz kamroq bo'lsa, yetmay qolgan joyi bo'lsa, ulgurishingiz mumkin. Nima uchunki bu mashinalarimiz haqida hammasi ham bir xil 17 million so'm chegirma e'lon qilingan. Chegirmadan foydalanib qolsangiz, a'loni ustida a'lo bo'lardi. Sababi 17 millionga shunday hisoblab ko'rsangiz ham metan 10 millionga metan qo'ysangiz ham, xo'p, bu yog'i nomer olishingiz 5 million bo'lsa, sizga menimcha zarar qilmaydi. Xo'p, ikkinchi masala, yangiligimiz mana bu Jack X200 shassi varianti. Buni ishlab chiqarilgandan sababi, hozir ana bu bortni qo'ymadi. Sababi juda ko'pchilik so'radi. Men olaman, o'zim ustam bor, o'zim unaqa refrigerator qilamiz, o'zimizga moslashtirib olamiz degan gaplar bo'ldi. Shundan keyin zavod bizda shassi holatini ham berdi. Shassi holati. Qolgan mashinamizga nisbatan arzon, mana ko'rishingiz mumkin. UzAvto Trailerda ishlab chiqarayotgan shassi holatimiz ana 2025-yil 12-oy. Ko'rishingiz mumkin, yangi partiya hali. Bundan siz yutishingiz mumkin, o'zingiz xohlaganday mashinani o'zingizga moslashtirib olishingiz mumkin. Buni narxi arzon, buni narxi 227 million so'm. O'zimizda servislarimiz bor, xohlasangiz orqasini refrigerator yo o'zingizga moslashtirib nimadir qilib olishingiz mumkin. Xohlasangiz metan, propan bir martaga o'zimiz o'rnatib beramiz. Servislarimiz bor. Bu tarafdan muammo yo'q. Bortovoyimiz Jack X200 bortovoyimiz narxi 248 million 640 ming so'm. Bu o'zining tan narxi. Hozirgi kunda bularga ham aksiya ketyapti. 17 million so'm, 231 million bo'ladi shunda. 231 millionga shartnoma olishga ulgurib qoling. Mijozlarimiz sizlar uchun aytamiz. Rasrochka variantimiz ham bor. Rasrochka deganda hozir siz o'ylashingiz mumkin o'zini tan narxidan. Yo'q, unaqa emas. Bir martada ustama qo'yiladi. Agar siz rasrochka variantida oladigan bo'lsangiz, mana bu mashinamiz 248 millionga hisoblanadi. Hozirgi kunda aksiyadagi narxi hisoblanmaydi. 231 million. 248 million 640 ming so'm bo'ladi. Shunga 50% qo'lingizda bo'ladigan bo'lsa, shunda 50%ga 2 yillik muddatga beriladi. 29 million ustiga qo'shiladi. 278 million bo'ladi. Endi 200 ming, 300 mingni qo'shib o'tirmaymiz. Shunda 278 millionga sizga shartnoma beriladi. Ortiqcha pena, ortiqcha sug'urta anaqa narsalar umuman qo'shilmaydi bu yerda. 2 oy, maksimum 3 oygacha, masalan, kechiktirib bersangiz ham sizga hech kim ortiqcha pena, sug'urta tug'maydi. Shu taraflama juda yaxshi deb o'ylayapmiz. Faqat bitta shassi holatimizda rasrochka varianti yo'q bo'ladi. Faqat buni bank orqali eng kami 25-30% ni pulingizga qarab to'lovni qilib olishingiz mumkin. Bular hamma mashinamizga ham xuddi shunaqa bo'ladi. Rasrochka variantda oladigan mijozlarimiz, xohlasangiz promtovarni, xohlasangiz tentovka, xohlasangiz bortovoyni, shu uchala modeldagi mashinamizni o'zini tan narxiga
rasrochka qilib beramiz. Ustiga ustama qo'yib. Oldingi video chiqarganimizda rasrochka deganimizga mijozlarimiz tushunmay qoldilar shu joyini. Shunga batafsil yoritib beryapmiz qo'ldan kelguncha. Bu lekin mashinamiz rasrochka qo'shilmaydi. Faqat pullari agar 35-50% ga yetmasa, uni rasrochka qilib bo'lmaydi. O'rtacha 70 million atrofida pulingiz bo'ladigan bo'lsa, bortovoy bo'ladimi, tentovka bo'ladimi, prom tovarni bo'ladimi, shassa holatimiz bo'ladimi, bank orqali 2 soat ichiga chiqarib bera olamiz. O'rtacha 25% ga yetsa bo'ldi pulingiz. Aziz do'stlar, buncha aksiya qilyapmiz. Xudo xolasa ulgurib qoling. Bulardan tashqari avtosalon nomidan sizlar uchun alohida bonuslarimiz bor. Eng kamida Evakor podoshli poliklar 12 ta viloyatdan ham keladigan mijozlarimiz uchun polni bak benzin qilib beramiz. Bu hozir videoda aytyapmiz, shunchaki emas. Telefon qilasiz, mana shu videoda aytgansiz, shu narsani qilib beray desangiz, xudo xolasa inshaalloh shu paytgacha qilib beryapmiz. Bundan keyin ham qilib beramiz. Pastda nomerlar qoldiramiz. Xudo xolasa kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu mashinalarimiz aloqaga chiqing, yana batafsil ma'lumot beramiz. Bankka, rasrochka haqida to'liq yana agar tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa, yana telefon qilasiz. Inshaalloh 24 ga 7 biz aloqada bo'lamiz. Salomat bo'ling. Like bosishni unutmang do'stlar.